Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sotiladigan bo'g'oz sigirlarimiz bor. Manzilimiz Andijon viloyati, Marhamat tumani, Chapayevdan bo'lyapti. Yana bola bir dona, puli yengil, xudo xohlasa, kami dastlabkasini qilib beramiz, akalar. Hammangiz juma ayyomlaringiz bilan ro'zalarda qiynalmasdan, jigarlar, mana pullari yengil, xudo xohlasa, ketdik. Narxlarni tanishtirib o'tamiz, manzillarni aytdik. Ena bola, bolasi xonajin, uchinchi bolasi. Xudo xohlasa, kamlarni qilib beramiz. Mana shu ena bolani narxini aytib qo'yayda, yetalamaymiz, bolasi kichkinada. Yurish turishlari rosa zo'r buni. Akalar, buni narxi 21 million. Kami dastlabkasi ichida vodiy bo'ylab. Ekranda nomerga aloqaga chiqarasizlar. Bunimiz, akalar, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Bunimiz uchinchi qoringa bo'g'oz. Suti borlar, akalar. Mana tug'magan, og'zida kuragi bor. Kami dastlabkasi ichida xonajin, olasi ham xonajin. Ekranda nomerga aloqaga chiqarasizlar, tanishtirib o'taman bir chekkadan narxlarni. Yurgiz, Elmurod aka, keling, aka. Mana shu molimiz, aka, tishini ochib, bir bo'ylarini, metringiz bormi? Metr bor. Metrdan olib keling, bir bo'ylarini o'lchab beraylik. Aka, shuni bo'ylarini o'lchaylik bitta. Nechi ekan bo'yi? Qo'yavering. Mana, lillo o'zlaringiz ko'rib olaverasizlar, akalar. Biri 19, biri 18 chiqyapti, biri 20 ga yaqin, mana metrimiz. Xudo xolasa, o'zlaringiz chemalab olasizlar. Bo'ldi, aka, tishini oching. Shunday bir qator hammasini bo'yini o'lchaylik, aka. Bo'lmasa. Metringizni olib oling. Bir qator, aka, bo'ylarni o'lchab beramiz, tishlarni ochib beramiz, ko'rib olasizlar yurish turishlarni. O'lchang, aka. Bo'ylarni hammasini bir chekkadan. Shoshilmasdan mana pastga metrni qo'yyapti, mana bo'ylari, jigarlar. Xudo xolasa, o'zlaringiz boqil tanlab narxini olaverasizlar. Ketdik, aka, keyingi molimizga. Bu birinchisi deb sanab ketasizlar. Duvol tagidan 1, 2, 3 molimiz. Xonajinga qo'ying, aka. Xonajin necha qitmirroq? Qani? Ha, yuvosh ekan, a. Biri 12, biri 13 chiqyapti, akalar, xonajinimiz. Ketdik keyingi molga, aka. Bu ham xonajin, tug'magan, lekin kuragi bor. Hozir bir chekkadan kuragini ham ochib beramiz. Aka, mana metrimiz yerga qo'yilgan holatda, xudo xolasa, mana muammosi yo'q. Kelinglar. Qani? Mana bo'ylar ko'rib olaverasizlar. Biri 15, biri 16. Xohlaganlaringizga olaverasizlar. Keyingi molimiz, akalar. Qani? Suti bor bo'g'oz. Bo'ylarni ko'rib olaverasizlar, mana. 15, 16 bu ham. 14, shunaqa olaverasizlar. Bir chekkadan bo'ylarni ko'rib olsanglar, jigarlar, xudo xolasa, kamini qilib beradi. Keling. Mana bo'ylari, akalar, ketdik дальше. Mollar holatlari, yana bolani. Yana bolani baklari. 5 ta sutga yana bolamiz. 21 million. Kami dastlabkasi ichida. Mana bo'ylari, yana bolani, akalar. Bu ham biri 14, biri 15. Ketdi, aka, mana shu chekkani yechib olib chiqaveramiz, xudo xolasa. Akalar, tishlarini bir qator ochib beravering, aka, hammasini. Xudo xolasa, yana bolamiz tishi, akalar. Mana. Mana tishlari yana bolam. Bo'ldi, aka, yuravering. Keyingisi. Yana bolani tishi turib turaversin. Bir qator nima qiling-da. Tishlarini. Tishlarini ko'rsataylik, aka. Obunachilarimizga. Mana tishlari, oching, aka. O'ta chiroyli, mana tishlari ham. Endi chiqaryapti, 8-lari to'lgani yo'q, xudo xolasa. Ketdik. Keyingi molimiz. Suti bor bo'g'oz, aka u. Shu. Ochavering. Ochavering, ochavering. Mana tishlari, akalar, xudo xolasa, lapatdik, ketdik. Keyingi molimiz, akalar. Ochavering, aka, tishlarni. Mana tishlari o'ta chiroyli, akalar. Mana tishlar, ketdik. Keyingisi xonajin, buni kuragi ham yo'q bo'lsa kerak. E. Bularni o'zi tishlarini ochish xato. Bular o'zi tishlarini ochish xato. Tek qo'ring, qiynamang. Kuragi yo'q, aka. Mana boshqa. Mana. Bo'zi. Mana bo'zi hali, bo'zi, akalar, bo'zi. Bo'ldi, jonivor. Chu. Keyingisi, aka. Mana. Bu ham uchinchisiga bo'g'oz. Tishlarini ko'rib olaverasizlar. Ketdik. Keyingisi бабушка deb qo'yasiz. Бабушка tishi. Бабушка ni tishini bitta ko'raylikchi. Bo'ldi. Bormi? Bormi? Mana, aka, tishlari. Бабушка da u. Bo'ldi, aka, mana shundan yechib ko'rsatib ketaveramiz, akalar. Bunimiz, akalar, tishlarini ko'rdinglar, 4 ta 5 ta tuqqan. Gumon tekshirtirilmagan. Vodiy bo'ylab dastlabkalari ichida. Ekranda nomerga aloqa chiqarasizlar. Mana yurish turishlari. Mana baklar. Aka, bo'ldi, qaytaveramiz. Xudo xolasa, 15 million. Kami dastlabkasi ichida, tekshirtirilmagan gumon. Akalar, tekshirtirilmagan gumon molimiz, mana. Yurish turishlar 5 litr suti bor. Suyagi buzoq narsa akalar. Yo'q. Akalar, keyingisi 4 oylik bo'g'oz. 3-qoringa. 4 oylik bo'g'oz 3-qoringa. Olib chiqavering aka, mana yurish turishlar, suti bor. 5 litr. 4 litr sinab olaverasizlar mana. Vodiy bo'ylab dastlabkalari ichida yurishlari o'ta chiroyli akalar, xudo xolasa mana. 4 oylik bo'g'oz. Ketdik. Yurgizavering aka, bu. Juda chiroyli akalar. Mana. 19 million 500 ming vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Xonajinimiz akalar mana. Hozirda kuragi yo'q. Yurgizavering shu o'rtadan. Shu. Yurish turishlar xonajin. O'ta chiroyli akalar. Mana. Vo't. Voh, yomon ekan aka. Juda sho'x ekan a. Dikillamay olib kiravering aka. Olib kiravering jigar. Mana, hoppa. Ha, polvon xonajin ekanda oma. Yuvosh, yuvosh, yuvosh deb qo'yindi. Eshikka chiqmabdi-da, a? 16 million kami bor akalar. 16 million mana. Shu. Shu. Akalar mana xonajin. Keyingi molimiz. Tug'magan. Kuragini ko'rdinglar. 6,5 oylik bo'g'oz birinchisiga. Yurish turishlari, jigarlar mana molimiz. Yurish turishlari. O'ta спокойный mol akalar mana. Sigir qilib olaman deganga, xudo xolasa. 6,5 oylik bo'g'oz. Birinchisiga hali tug'magan. Kuraklarni ko'rdinglar akalar. 20 million. Kami dastlabkasi ichida vodiy bo'ylab. Bo'ylarini o'lchab ko'rsatdi akalar. Xudo xolasa kamini qilib beradi. Baylab qo'ying aka. Mana. Suti bor bo'g'oz akalar. 5 litr suti bor buni ham. Xudo xolasa 4,5 oylik bo'g'oz. Uchinchisiga tishlarini ko'rdinglar. Vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Haydavering. Bo'ladi aka, qaytaravering. Bunimizni narxi 20 million. Kami dastlabkasi ichida vodiy bo'ylab 5 litr suti bor, xudo xolasa. Kami bor. Dastlabkalari ichida ekranda nomerga aloqa chiqib savdoni qilaverasizlar. Mana baklarni ko'rib qo'yasizlar akalar. Yuvoshlari ham o'ta yuvosh, ha Elmurat aka? Akalar mana sog'inlarni ham bir ko'rib qo'yasizlar, xudo xolasa. O'ta yuvosh molimiz. Nima qilyapsan demaydi. Bo'ldi aka. Bo'ladi. Keyingi molimiz. Ikkinchisiga bo'g'oz, ha? Bu bitta tuqqan. Ikkinchisiga bo'g'oz. 6 oylik aka. 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz akalar. Yurish turishlari. Sigir qilib olaman deganga xudo xolasa kami bor dastlabkalar ichida. Mana akalar. Xonajinimiz. Bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz 6 oylik. Qaytaravering aka, bo'ladi. Bunda chiqadi xira bo'lib qolyapti desanglar, quyosh tushib qolyapti akalar mana. Yurish turishlari. Xudo xolasa 6 oylik bo'g'oz ikkinchisiga. Kami dastlabkasi ichida vodiy bo'ylab. Mana akalar, xudo xolasa o'ta yuvosh. Hammasi mollarimiz garantiya. Endi ena bola kelsa, ena bolani tishlarini ochdi aka. Bolasi kichkina yurgizay desak, yurish turishlariga javob. Mana bolasi baylamay emib yuribdi. Yuvoshlari o'ta yuvosh. 21 million kami dastlabkasi ichida. 20 million kami dastlabkasi ichida. 20 million. Suti borimiz akalar. Bu xonajinimiz ham 20 million. Bu xonajimiz 16 million kami bor. Mana molimiz 19,5 million. Babushkamiz xudo xolasa 15 million. Mana shu babushkadan sanab ketaverasizlar. 1 2 deb 3 4 5 fonus aka. 5-molimiz. Mana suti bor 5-chisi, mana 6-chisi, ena bolamiz 7-chisi. Telefon qilaverasizlar akalar. Xudo xolasa.